Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Mana bugungi Monika Cobra terigida bo'lgan ishimiz sizlarga taqdim qilyapmiz. Bu 12 talik 100% faqat teridan bo'lgan bu. Xudo xohlasa yong'oq bilan raqobatlashaveradi. Orqa parda broshkalari hammasida 100% bor. Havo yomg'ir qor yoqqanligi sababliga xon taxtalarini qo'yib tera olmadik. Aybga yurmaysizlar. Buni 12 talik komplekti 5 million 200 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastavkasi bilan chiqarib beramiz. Namangan, Farg'ona, Andijon bo'ylab. Bizning manzil Andijon viloyati Oltinko'l tumanida. Gullariga bir ahamiyat berib baho berib turasizlar. Bu yog'ida rossiyskiy lisvoydan bo'lgan ishimiz 10 talik. Xudo xohlasa sifat darajalar a'lo chiqqan. Gullari, buni ham orqa parda broshkalari bor. 10 taligini 2 million 900 ming so'mga Farg'ona viloyatiga dastavka qilib berdik. Hammasi shampan gullari sepilgan. Buni 12 taligi 3 million 300 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastavkasi bilan qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.